Bir yilcha oldin bunaqa mashina ancha bir 1000-2000 dollar adashmasam qimmat edi, narxi balandroq edi. Cho'ko rangi 2020 mexanika Nexus'imiz. Mashina yaxshi holatda, balonlari ham yaxshi balonlar qo'yilgan. Chexoli zavodskiy polis olingan, 80 ming yurgan. Mashina bilan olasizlar, minasizlar, yangidek qilib salafalar yizib berishibdi, salon qilib. Mashinaning narxi qiziqarli. 2020 cho'ko, bitta kichkina petnochasi bor ekan, bir qarichcha. Buni 7600 ga beraveramiz deyishyapti. Farg'onadan Kirgilida mashinamiz. Bu narxiga arziydimi yoki mana hozir bitta Spark ko'rsataman sizlarga. O'ta ham ideal holatda qora Spark oxirgi chiqanlar 2022 mana bunaqa putlari bor. Bitta ochamiz. 4 yumshoq archa balonlari bor ekan. Troy sakatikalar, o'zini zavodga adashmasam. Shoqi bor, avtomat. Oxirgi eng fulli Chexol zavodskoy. Poligi bor. 47600 yuribdi. Propanlargacha bor. Mashina tayyor. Hech qanday hozirgi kunda ishi yo'q. Sizdan abagirevlargacha bor. Hamma yo'g'i tayyor mashina. Xarajat qiladigan joyi yo'q o'sha buni. Buni hop 9400 ga beraveramiz deyapti. Qaysi bir narxi yozing, kommentariyga fikrlaring, yozib olinglar. Menimcha Spark bir qarich buni ham Sparkdan bir qaricha petnosi bor ekan. Narx-navolar ancha tushib ketdi. Bular 10 ming terasi dedi bu mashinalar. Kommentariyga yozib olinglar. Lekin nomeri premium adashmasam 2010-yillarda mana shunaqa 01 070 nomerlar trend bo'lgan. 700 lar chiqqangacha.